qori aka ana u tilovatingizda maliki umiddin o'qidingiz mana u qiroatingizda maliki umiddin o'qidingiz buni qanday farqiga borasiz desangiz yoki buni qanday eslab turasiz desangiz men sizga aytamanki bizda imom shotibiy hazratlari bor u zotga murojaat qilaman shu o'rinda sizga aytsamki o'n ikkinchi raqamda turgan hazratimiz qosim bin firruh as shotibiy hazratlari besh yuz to'qsoninchi hijriy sanada vafot topdilar tavallud yillari besh yuz o'ttiz sakkizinchi hijriy sanada bo'ldi asllari bu hozirgi kunda ispaniya davlati o'sha zamonlarda andalus deyilgan andalus ahlidan bo'lib ismlarini qarang qosim bin firruh qosim ma'lum qosim bizga quloqlarimizga taniqli albatta bu o'zbeklarimizni ismlarida ham arablarni ismlarida ham bo'lib ammo mana u firruh degan so'zga qarasangiz firruh so'zi kalimasi albatta ajamiy ajamiy bo'lib hech ham arabiy emas buni deganligimiz ular hech ham arab bo'lmagan balkim qonlarida bir tomchi qon arab bo'lmagan bizu siz kabi ajam bo'lgan bir zotlardan bo'lib va alloh olloh va taoloni taqdiroti bilan ko'zlari amo bo'lgan bir zot bo'lganlar onalaridan amo onalaridan ko'r bo'lib tug'ilganlar shu bilan birgalikda alloh va taolo qalblarini ko'rdi qalbini ko'rdi qalbi faqat quron dedi alloh subhanahu va taolo qalbida ko'rgan quroniga ularga mukofot qilib qur'on ilmida ularni imom qildi o'zi ko'r va nasl nasablarida biron bir ota bobosi arab o'tmagan ammo shunday bo'ldiki u kishi yetti qiroatda imom nafi al madaniydan imom kisai hazratimizgacha bo'lgan qiroat imomlarini usuli uslublari haqida matn yozdilar matnlari soni bir ming bir yuz yetmish uchta baytdan iborat bo'lib har baytning so'ngi lamiyat deyiladi lam harfi bilan tugashligi va baytlarning raqami bir ming bir yuz yetmish uchta bayt bo'lishligi bu butun olamni butun arabu ajamni hayratga soldirdi bi bismillahi rohmanir rohiym ba تبارك رحمن الرحيم وموئلا وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا لا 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 ومالك يوم الدين راويه ناصر وعند صراط والصراط لقنبلا qarang liqumbula bo'lib har bir baytning lam bilan tugalishligi yoki lam bilan tugatishlari alloh va taolodan aynan xolis bir ilhom bo'lganligini ko'rasiz deganimiz kabi bular arab bo'lmaganlar ammo arablarni lol qoldirganlar bundan har birimiz bir o'zimizga darslik ibrat olishligimiz kerak alloh subhanahu va taolo qur'onini o'qitishlikni faqat arablarga emas balkim ajam bo'lganlarga berib balkim imom shotibiy hazratlari kabi quronda eng peshvo eng mujavvid qorlardan qilishlikka robbil alamin o'zi qodirdir ana endi ixloslarini ko'ringki baytlarini yozib bir ming bir yuz yetmish uchta bayt yozib bo'lganlaridan keyin kabatullohga bordilar o'zlari ko'zlari amo kabatullohni ming marta tavof qildilar har bir tavofimiz odatda yetti marta bo'ladi ming martadan bo'lganda albatta mingta tavof yetti martadan bo'lganda bu yetti ming marta tavof deganligi tavof qilib alloh subhana va taolodan buni qabulini so'radi alloh taologa yolvordilar dedilarki ey robbim mana shuni o'zingning rizong uchun yozdim qur'oningga qiroat ilmiga xizmat bo'lsin deb yozdim ey parvardigori olam bu amalimni mendan ojizonalik bilan qilgan amalimni o'zing ko'p qilib qabul qil deb duo qildilar va aynan o'sha şey kechasi payg'ambar alayhissalotu vassalomni tushlarida ko'rdilar payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rar ekanlar ey ollohni habibi ey habibimiz ey saidimiz mana buni men yozgan edim ojizonalik holimda ollohni kitobiga xizmat bo'lsin deb yozgan edim desalar payg'ambar alayhisalotu vassalom haza matnun muborak degan ekanlar bu muborak bir matn ana o'sha zamondan alloh taolo bunga barakot yozdi hozirgi kunimizgacha qiroat ahli yo'qki illo bularning matnlari asnosida qiroatni o'rganadilar agar siz hozir mendan so'rasangizki qora aka ana u tilovatingizda maliki umiddin o'qidingiz mana u tilovatingizda mana u qiroatingizda maliki umiddin o'qidingiz buni qanday farqiga borasiz desangiz yoki buni qanday eslab turasiz desangiz men sizga aytamanki bizda imom shotibiy hazratlari bor u zotga murojaat qilaman aynan fotiha surasidagi baytlariga murojaat qilaman hazrat bizga o'rgatsinlar desam منك شندي ومالك يوم الدين راويه ناصر وعند صراط والصراط لقنبلة مالك يوم الدين ديب راويه كلمة سدا را رمز بو امام كسائينك ناصره كلمة سدا نون حرف بو اينا امام نكه يعني يتقرات فقط جنا امام كسائي و imom osimlargina maliki umiddin o'qishlarini imom shotibiy hazrat aynan menga o'rgatadilar bu paytlardan bilamanki faqat u ikkalalari Malik -Ummi maliki ummiddin o'qiydigan bo'lsalar qolganlari maliki umiddin o'qishlari o'z öz o'zidan bizga ayon bo'ladi agar imom shotibiy hazratimizni mana shu matnlari bo'lmasa bugungi kunda qiroatni oluvchilar ancha muammoga duch keladilar alloh subhanahu va taolo u zotdan rozi bo'lsin balkim u kishi bu kitobni yozarkanlar kitobni faqatgina yozishlari bilan avval yozishlari bilan xalqqa ko'rsatib maqtanib yoki bo'lmasam buni o'rganishlarini aytmadilar balkim o'sha zamonlarda o'sha davrlarda ulamolarning o'zlariga xos bir sunnat saniyalari bo'larkan u zamonlarda ulamolarimiz taqvoda iymonda juda ham mustahkam bo'lganliklari uchun riyodan uzoq bo'lganliklari uchun allohga bo'lgan muhabbatda juda ham kuchli bo'lganliklari uchun yozgan kitoblarini talif qilgan kitoblarini hech ham birdaniga xalqqa ahli iymonga bermas ekanlar uni qabulini bilishlari uchun nima qilarkanlar ekanlar birlari kitoblarni yoqarkanlar yozgan kitoblarini birlari kitoblarni suvga otarekanlar birlari ko'mib tashlarkanlar va har birlari o'zlarining himmatiga ko'ra birlari olti oydan keyin birlari bir yildan keyin birlari ikki yildan keyin o'sha yozgan kitoblarini yana takror yozsalar agarda yana qalamlari u bilan yurib yana o'sha aytilgan avvalda yozilgan so'zlar ularning zehn zakovatiga kelishsa unda derkanlarki ha alloh buni iroda qilibdi olloh buni qabul qilibdi deb takror kitoblarni yozib so'ngra musulmonlarga taqdim qilarkanlar ana o'sha sunnatda bo'lgan ana o'sha tariqatda yo'lda bo'lgan hazrati imom shotibiy ham yozgan matnlarini teriga o'radilar mustahkam o'ralgan terini dengizga otdilar u dengizga tushib dengiz qarida suzadigan bir nahang uni yutdi katta baliqlarni kattasi nahang uni yutib dengizdan dengiz suvdan suv o'tib bir kuni kelib vaqti soati bitib misr podshohi misr voliysi al fodiliyning baliq ovchilarining qo'liga ularning to'riga tushdi ovchilar juda ham xursand bo'lishdilar ana bugun biz uchun xursandchilik ana bugun biz uchun shodmonlik biz buni podshoh hazratlariga olib boramiz podshohdan o'zimizni buyuk mukofotimizni olamiz dedilar va uni qasr oshxonasiga qasr oshpozlariga taqdim qildilar oshpozlar uni ochar ekan baliqning ichida to'ntoq bir dumaloq narsaga ko'zlari tushib yuvib tarab ochib qarasalar ichidan qup quruq kitob chiqdi shoshib qasr ulamolariga ko'rsatdilar qasr ulamolari uning nima ekanligini avvaliga bilmadilar va o'sha zamonda imomlar imomi bo'lgan hazrati sahoviyga ko'rsatganlarida hazrati sahoviy yig'lab ko'zlariga bosdilar va misr podshohining huzurlariga kirib hazrat har bir imkonimizni sarflab bu zotni o'zimizni elimizga da'vat qilishligimiz kerak mana bu kitob tarixda endi tug'ildi bu kitobning misli tarixda o'tmagan bu qiroat kitobida bo'lib bir ming bir yuz yetmish uchta baytdan iborat bo'lib aynan imom nafiy al madaniydan imom kisaiygacha bo'lgan imomlarning qiroat usul uslublarini ki o'rgatuvchi bir kitob bu go'zal bir baytlar bo'lib ham so'nglari har bir baytning so'ngi lam bilan tugalishligi hammamizni hayratga soluvchi kitob dedilar va podshoh bundan quvonib imom shotibiy hazratlarini andalusdan olib kelib misrga olib kelib ularni misrda ustoz qildilar balkim o'zlarining qizlaridan birini ularga hadya qilib o'zlariga podshoh kuyov qildilar qasrlardan birini berib imom shotibiy hazratlari uchun madrasatul fodiliya degan nomda bir madrasa qurib berib hazratimiz madrasada ertayu kech dars berdilar mana shunday alloh subhanava taolo ilm ahlini tariximizdan bilamizki ulug'lab qo'ygan o'sha hayot tarzlaridan yana sizlarga aytadigan bo'lsak hazratimiz ertalab chiqib darsga ketsalar kechqurun yana o'zlarining ahillariga qaytib kelardilar ahillari ularning ayollari albatta podshohning qizi bo'lganligi uchun qasrda o'zlari qolib zerikishlarini siqilayotganliklarini aytib hatto bir kun dedilar albatta ayollarda bo'lib turadigan qusurliklardan biri bo'lib dedilarki shuncha qasrning bizga nima keragi bor yemak ichmagimiz oddiy bo'lsa quruq qasrning o'zida o'tirib imom shotibiy hazratlarini malomat qilgan paytlarida imom shotibiy aytdilarki bo'lmasam quduqdan bir suv torting undan keyin sizning aytayotgan bu talablaringizga javob berumiz dedilar va onamiz ketdilar quduqdan hozirgi kungacha misrdagi o'sha suv tortadigan faqirlar o'sha teridan bo'lib kichkina paqir bo'ladi va uni suvga otdilar va suvdan paqirni tortar ekanlar paqir juda ham og'irdi go'yoiki bir uni ichiga suvemas tosh tushib qolganday paqirni zo'rg'a chiqardilar chiqardilar va qaradilarki paqir to'la tilla oltin edi dod deb imom shotibiyni chaqirmoqchi bo'lganlarida imom shotibiy hazratimiz orqalarida turardilar va dedilar agar men xohlasam quduqlarimdagi suv ham tilla bo'lur ammo robbil alamindan men bu dunyoni so'ramaganman bir chaqasini olmasdan suvga uloqtiring dedilar ana bu imom shotibiy hazratimizni karomatlaridan bo'lgan bir karomat edi yana bir karomatlaridan aynan onamiz bilan aynan u ayollari bilan bo'ldi ayollari bir kun qasrga borganlarida u yerdagi qasrdagi ayollar opa singillari amma xolalari dedilarki podshohimiz bir adashdilar sizni bir kelgindi arabga berdilar u zot mayli imom u zot bir ilmli zotlar ammo ko'zlari ko'r bo'lsa sizning bu husni jamolingizni hech ko'rmasalar aslida sizdan tug'iladigan farzandlar kelajakda shahzodalar bo'lib va bo'lajakda ular podshohlar bo'lishligi kerakmasmidi hali ham kechmas siz ulardan ularni rozi qilgan holda o'zingizni javobingizni olsangizu qasrga kelsangiz deb fitna qilsalar bu onamizni ancha fitnalarga soldi va hazratimiz imom shotibiy hazrat odatlaridek bomdod namozidan turib darsga ketar ekanlar darsdan avval onamiz shunday dedilar sizni shaxsiyatingizda men hech ham shubha qilmayman siz bir ulug' zotsiz hech ham meni shubham yo'q sizni haqqingizda ammo siz ertalabdan darsga kechgacha darsda o'tirasiz men mana bu qasr ichida so'qqayib o'zim qolyapman agarda siz o'zingiz rozi bo'lgan holingizda meni qarg'amasdan meni javobimni bersangizu men ahlimga be qaytsam desalar ho'p avvali menga tahoratga suv keltiring dedilar shunda de onamiz shoshib tahorat suvini keltirib obdastani oldilariga egishib qo'yarekanlar so'ngra o'tiring dedilar va qo'llarini tutdilar bir qo'llari bilan va bir qo'llari boshlarida boshlarini paypaslab paypaslab boshlarida onamizning bir tola bir tola ah, oq sochlari bo'lgan ekan oq shochlarni oldilarda qo'llariga tutqazib boring shamni yorug'ida bu bomdod payti edi boring chiroqni yorug'ida ko'rib oling deb yubordilar borib ko'rsinlar ne ko'zlari bilan qarasinlarki u bir tola oq oh, soch bo'lib onamiz ham bilmagan ekanlarki sochlariga oq oh, tushganligini shunday ko'rdilar va hayratda qolib imomning tizzalariga yiqilib uzr so'radilar va dedilarki allohga duo qiling meni afu qilsin allohim meni gunohlarimni kechsin va siz mendan rozi bo'ling va duo qilingki jannatga sizning ayolingiz bo'lib kirishligimni deb imomimizdan hazratimizdan uzrlarni so'radilar shunda imom shotibiy hazratimiz aytdilar sizni men ko'raman ko'zim bilan emas ammo qalb ko'zim bilan bosiram bilan ko'raman deganlarida de xotinlari yanada yig'ida davom etdilar mana azizlar alloh olloh va taolo o'zining aziz qullarini dunyolarida qanday azizlagan ular quronni olganliklari uchun quronni haqqini berganliklari uchun quron qalblarida nurlanib hayotlarini faqat quron bilan o'tkazganliklari uchun alloh subhanahu va taolo ularni dunyolarida shunday aziz qildi o'zlari ajam bo'la turib imom shotibiy hazratlarini aytdik bin firru ispan o'g'loni bo'la turib qonlarida bir tomchi arab bo'lmasdan ular ajam bo'la turib arablarga imomlik qilgan mana shunday imomlarimizdan bo'ldilar agarda har birlariga nazar tashlasangiz mana bu yerda o'n oltinchi raqam muhammad bin muhammad bin muhammad al jazariy hazratlari va ulardan keyingi zotlar har birlari subhanalloh deb ajablanasiz xuddi bir otadan tarqagan sulola kabi hayotlari tarixlari juda ham bir biriga o'xshaydigan uh, şey bular aziz zotlar alloh subhanava taolo bizlarni va sizlarni barchamizning naslimizni mana shu zotlar kabi bo'lmoqligimizni alloh nasibi ro'za iylasin yurtimizda elimizda shajara ilmi qandayki amir temur bobomizni zamonlarida gurkirab kür tarqab olamlarga ibrat bo'lgan bo'lsa yanada o'sha zamonlarni o'sha damlarni o'sha go'zal hollarni robbil alamin bizga nasibi ro'za iylagan bo'lsin va inshaallohu taolo kelgusi dasturlarimizda bu ulug' zotlar bilan ushbu imomlarimizni qolganlari bilan inshoolloh taolo sizlarni batafsil tanishtiramiz alloh nasib qilsa inshaalloh assalomu alaykum va rahmatulloh